Harakat keling. Tog'a, endi 3 oy kanikul siznikida bo'laman. Barakalla, jiya. Kenayim qani, ko'rinmaydilar? Hozir ko'rasan. Ha, yo'q, his qilasan. Uf, gilam to'g'irlab qo'yaveraman, kimdir shunaqa qilib yig'ib qo'yaveradi. Tavba qildim. Kim edi bu, tog'a? Keling, his qildingmi? E, gilam ustida nima bor edi? Jiyani ham palakat ekanda. Bir yoshingizda o'yladingizmi? Ketdi. Jiyani bor demaydi, uyatsizlar. Ko'tara olmas ekan. Siz nima qilib o'ynab yuribsiz? Ha tog'a, siz ham yiqildingizmi? Qonim ochdi. Kenayim qattiq ekanlar a. Kenay, nima qilyapsiz? Mana ushlab turing. Jiyanim nima qildi? Mana ushlab turing. Jiyaningiz ham shuni ushlab oluvdi. Dudirlar. Nima tushmayapti bu? E, tushmayaptimi? Bering, buni mana bunaqa qiladi. San jinnimisan, xunaning qursin. E, tur, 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 tog'angga qara. Jiya, imkon bor uyga keta qolasanmi? Ketaman u. Jiya, o'g'lim sog' salomatmi? O'g'lingizmi? Ha, mana soppa-sog' o'tiribdi. Uyga kiring, tog'a. Yo'q, jiya, kelindan qo'rqaman. O'zinglar bu yoqqa chiqaveringlar. Keliningiz uyda yo'q, qo'rqmay kiring, tog'a. Assalomu alaykum, tog'ajon. Jiya, kelin keldi. Xush kelibsiz, tog'ajon.